Assalomu alaykum do'stlar. Bugun Toshkent shahri Yakkasaroy tumanidaman. Yakkasaroy ko'chasida joylashgan yangi novostroyka 3 xonali kvartiram sotuvda. Uyimizda kvadrat metrlari 65 kvadrat metr tashkil etadi. Авторский ремонт. Mebel texnikalari bilan sotuvda. Albatta, videoni oxirigacha ko'ring. Yoqsa like va kommentariy yozib yaqinlaringizga jo'natib qo'ying. Uyimizda narxini biz ekranda yozib qoldiramiz. Uy egalari nomini qoldiramiz. Bu sanuzel e'tibor beringlar. Sanuzel juda ham keng. Kir yuvish mashinasi ham qo'yilgan. Qo'l yuvish imkoniyati bor. Rakvinalar qo'yib qo'yilgan. Kafellari, eshiklari hammasi tayyor. Bu esa yuvinish xonasi. Dush kabina qilingan ekan. Asosiy eshigimiz ko'rib tursiz, juda ham zo'r novostroyka. Men tashqarini ham video olganman, albatta videoni oxirigacha ko'rib boring. Bu esa kuxna. Bu kuxnamiz. Bu yerda kompyuterlarni ko'ryapsizlar. Uy egalari vaqtincha turishibdi. Uyda odam yashamagan. Mana bu kuxna mebellar, gaz plita, vitishka, moyka, xolodilnik, mikrovolnovka, hamma narsa bor. Va chiroyli mebellarni ko'rishingiz mumkin. Ota-onalar uchun mo'ljallangan spalniya. O'zining garderobi shkaflari qo'yilgan. Mana bu uyimizdagi derazasi tagini ko'rishimiz mumkin. Chiroyli azizlikni qilib bo'lgan va bu yerda parkovka ham bor ekan. Men parkovka sotib olsangiz kerak, menimcha alohida. Bu yer esa открытый hudud, ya'ni zal o'rnida foydalaniladi va after ceremony. Juda ham chiroyli qilingan. Bu yerda oxirgi xonamiz bu spalni, bolalar xonasi. E'tibor beringlar, juda ham chiroyli qilingan. Uyimizda juda ham shinam. Mana patologlarni ham ko'rishingiz mumkin. Albatta, ushbu xonada kim yoqsa, ekranda nomerlarni qoldiramiz. Toshkent shahri Yakkasaroy tumani, Yakkasaroy ko'chasi joylashgan novostroyka, 1-chi etaj 65 kvadrat tashkil etadi. Mebel texnikalari hammasi qoladi. Hammaga rahmat. Mana hovlimiz ko'rinishi. Новостройка вообще зура, как? Хорошая, я мягко там,